Selamun aleyküm hafta bozarı avundatçıları. Bana Qo'qon moshini bozoriga yetib keldik. Hozir birinchi tilda sizlar so'ragan moshinalarning barchalarini e'tiborlaringizga havola etamiz. Birinchi ko'rsatadiganimiz qop-qora rangdagi 2019-yil ishlab chiqarilgan Malibu 2. So'raganlar bor edi, Malibu 2 dan chiqaring deganlarga marhamat, o'sha 1.5 obyomlik turbina dvigatelligidan ishlab chiqarilgan yili 19-20 deb aytib o'tilyapti. Kraskalari top-toza ekan, orqa oynada tonirovkasi bor. Bilasizlar, bular benzinga gaz qo'yilmaydi. Orqadan ko'rinishda mashinani hozir bir qator aylantirib ko'rsatganimdek, hozir narxi bilan egasini nomerini aytaman. Texnik holatlarini yaxshi, minishga tayyor deyishyapti. Saloniga mana chexollarni taqib, ko'ringlar, solib qo'ygan 3D ko'ringlar solib. Yurgani 45 ming. Kelishtiramiz, aka. 45 ming. 22 ga berasiz. Dering. Sağdasını hem işittiler dostlar. 22'yi verme yaptı. Peki numarayı zayıf koyumuz ki? 97 kodu bulan? 597. 597. 0111. Narın neç buldu ili? 25.000. 25.000 kelişelerdi. Teyni halat yakışa. Dekimeti muamma yok. Bazarız versen. İşittiler dostlar 25.000 kama bar kelişemizde bayit ötüşü yaptı. Hozir to'g'risi ertalabda nima qilgan uchun savdosi bo'lyapti. Boshdan 22 mingga berilmayapti hozir mana. Ko'rdingiz, syomkaga ham tushib qoldi. Kim agar 22 bo'lsa beriladi. Malibu so'raganlarga marhamat. Qo'qon mashina bozoridan Malibu 1. Xo'p, ikkinchi paysa bo'lish kerak mashina. Farlar e'tibor berasizmi? O farlar nima qildi? Nima dedi? Tuning dedimi bir xil ishlar shunaqa. Balon yangi ko'ryapsizlarmi? To'rtta yangi balon qo'yib qo'yilgan mashinaga. Kraskasi bitta orqa kirillarni bir qarichcha joyida bor ekan, hozir ko'rsataman u yerda. Hop, mashinaning yurgani 187 ming ekan. Mayitfonni o'chirib turamiz. Achkilari, media tizimi. Ko'rib turganingizdek, mashina ikkinchi pozitsiyani, luksuzi, bilasizlar, ikkinchi pozitsiyalarni luklilari ham bor, luksuzlari ham bor. Hop, gazi bor ekan, gazlari bor. Hop, 4-chi pokoleniya, hozir ko'ramiz uni ham. Yurganini ko'rsatdik, orqa salon holatlari. Orqadan ko'rinishi. Gazi propan ekan. Do'stlar, hozir ko'rsatamiz, mana. Ko'rib turganingizdek, mana bunaqa 48 tali o'sha zapaskanni o'rniga tushadigan propan balon qo'yilgan. Bu ham yaxshi, hozirgi kunda metallarni ko'ryapsizlar, o'chirib diqqatchilik. Kraska ham shu bir joyda deb aytib o'tilyapti, shu bir joyda. Qolgan joylar toza tekshirib olinadi deyapti. Hozir buni narxini bilamiz. Aka, narxi necha pul buni? 14.500 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Xo'p, variant batareya bormi, faqat naqdmi? Batareya bo'laveradi, Damas bo'lsa ham, Lacetti bo'lsa. Damas, Lacetti kelishiladi, varianti yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. Nomer 90lik 90 kod bilan 305 3767. 4767 raqamli telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Aka, bozoringiz bersa. Savdosini aytib qo'ysak bo'ladimi, unchaga bermayapti, uncha qo'ysa berar ekan deb. 13200 ga bermadik. 13200 dollarga berilmadi, demak qo'shganga beriladi. Bu yerda mana janjal ham bo'lyapti. Xo'p, Malibu 2 so'raganlarga marhamat. Qo'qon mashina bozoridan Malibu 2 GK2 rangligidan, mana bunaqa GK2 deb qo'yadi. O'sha yangi chiqqan 18-19-yillarda chiqqan rang. Xo'p, balonlar yangi, 4 ta balon yangi, chiqimi yo'q. Yuqorida luka. 18 ga 19 yozib yillini. Xo'p. Mashina ko'rib turganingizdek, monitorlik, avtomatik korobkalik. Bu aka 2 tur motorliymi yo ana 2 turbomi? 2 tur motor. 2 tur benzin tanlamaydi yo'na? Benzin tanlamaydi yonda. Opa. Teni holati yaxshi. Nisha tayyor. Narxi necha deb so'ralyapti? 25 ming. Bo'lishi. Magazin bahosi kam yo'qmi? Kam yo'qmi? Avtokreditdan qilib berilaveradimi? Avtokreditga ham berilaveradimi deyman? Necha pul puli borga chiqadi?
Ha, demek hisoblab beriladi bankka borib. Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying. 91 kod bilan 142 67 69 raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumot olib, prem egalardan olasizlar. Aka, savdosini bilsak bo'ladimi, hech pul bermaganingizlarni? 24 000 naqd berilmagan. Qo'shganga beriladi. Bozoringiz bo'lsa, ishtirokchilar bo'lsa, qiziqqanlar egalariga aloqa qilinglar, batafsil ma'lumotini egasidan olinglar. 24 mingga bermadi deyapti. Krasiyasi toza edi. Top toza. Yurgani? Petno ham yo'q. Yurganini aytmadik. 50 000. Do'stlar, agar videolarimiz xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Sababi biz sizlarga mashinani syomka qilishdan oldin birinchi egasidan barcha ma'lumotlarni so'rab olamiz. Keyin video davomida yana qaytadan so'raymiz. O'shaning uchun har xil adashmovchiliklar bo'lib qolishi mumkin. Biz nima deydi? So'ragan ma'lumotimizni IT deb syomkaga tushmay qolgan bo'lishi ham mumkin. Avtobozorda Malibu 1 ko'rib turganingizdek oppoq rangda 2013 yil ishlab chiqarilgan ekan. Birinchi paysi ekan mashina, birinchi paysi. Kraskasi oldi qanot, eshigini stigida, xullas 2-3 joyida bor, ustida bor, ichiga o'tmagan deb aytib o'tishyapti egalari. Texnik holatlari yaxshi, minishga tayyor deyapti. Balonlar yangi, 4 balon qo'yilgan yangi. Xo'p. Nimalarni aytamiz yana? Adashmasam benzinda zapas balonlari, pollari ko'ryapsizlar. Barcha-barchasi joy-joyida. Yurgani 265 ming ekan. Mashinani yurgani 265 ming yurgan mana. Xo'p, bu yerda ko'rishlaringiz mumkin. 265 ming yurgan. Mashina birinchi paysa, material necha holda? Yuqorida mana bezlik. Biz buni narxini bilamiz. Narxini bilamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar, batafsil ma'lumotini egasidan olasizlar. Aka, narxi necha pul buni? Narxi 12 mingdan tushib beramiz hozir. 12 ming kami qilib beriladi. Kami qilib ber. Qayerga dedi kraskasini? Kraska shu orqa eshikda ozgina bor, petno bor. Petno, petno. Ozgina bor. Keyin oldi qanotni o'zi. Oldi qanotni o'zi. Xo'p, 12 ming kami bor. Faqat narxga beriladimi yo barter variant qilinaveradimi? Faqat narxga. Nimaga berilmaydi? Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 030 0322 raqamiga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalardan olinglar. Agar bermaganingizni aytib qo'ysak bo'lamiz, qanchagacha bo'lib savdosi? Savdosi hali bo'lmagan, endi bu birinchi bozor. Ertalabda turibmiz, hali savdosi bo'lmadi, birinchi bozori. Qiziq qala aloqa chiqib boradi. Bozoringiz bilsan aka? 10 bo'lsa Malibu 1-ni ikkinchi paysa lyukligidan chiqaring deganlarga marhamat. Qo'qon moshna bozoridan Stalnoy rayondagi Malibu 1 ikkinchi paysa 2014 yil ishlab chiqarilgan. Gaz ham bormi? 4-chi paketini gazlari ham bor. Kraskasini toza deyapsiz. Balon 4 balon yangi, chiqimi yo'q. Yo'q, faqat gaz ham bor. Oladi minadi xolasa. Xo'p. Aka, oldin tortib yuboringchi. Oldin tortib yuboringchi. Mana gazlari bo'lsa 2 ligidan qo'yilgan ekan, 4-chi paketini. Texnik holati yaxshi, maka bo'lsa chiqim yo'q. Haddavoy motor zagon. Xohlasa qaramingcha ustiga tushmaydi yaqin orada. Avto bozor. Aka, buni yurganini qancha dediz? 100 ming ekan yurganini ham qaragan. 176. 176 ming yurgan. Ruxsat tugamadimi tonirovkani? Xo'p, yurgani 176 ming ekan, ko'ryapsizlar, zavodskoy multimediali ruli, media tizim, mexanik korobkasi va bu yoqda o'zlari taqib qo'yilgan kojinli chexoli, kovri. Tonirovkani ruxsat tugamadimi, amaki? Yo'q, bor tonirovka. Qancha bor, aka? Sentyabrgacha. Sentyabr, shunga ham bo'lganmi yo o'zi shunaqa? Shunga, shunga o'zi. Xo'p, demak, sentyabrgacha ruxsati bor tonirovkani. Orqada salafani, bu yoqda gazi, ko'rasak, reduktori 4-chi pokolenya, nimasi ham temir. Albatta 4-chi pokolenya qo'ygan odam skoch qo'ymasa kerak. Amaki, narxi necha pul buni? 13 ming. 13 500.
Kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Xo'p, mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilishadi? Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilsin? 90-509 90 kodi bilan 509 57-76 57-76 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotlarni egalaridan olasizlar. Bermagan zat ko'rsak bo'ladi, amaki manchaga bermadi, uncha ko'rsa berar ekan deb. Endi bu nima qilib kelishaveradi? Mashinasida kelishiladi. Variant barterichi. Faqat naqdcha. Bozoringiz bo'lsin. Komentariyada Malibu 1 ni avtomat korobkasidan so'raganlarga marhamat, 3-chi paysi avtomat korobkadagi Malibu 1 u yopug'i. Yo'q, qoldi. Xo'p, kirasiyasi qanaqa aka buni? Kiraska toza. Xo'p, qum-qum amniqa yumshoq balonda. Kiraska toza. Yurgan necha dedingiz? Yuqorida 150 ming probeyda mashina. Xo'p, salonlari mana bilasizlar, qo'jinli chikol 151291 monitori bor, avtomat korobkada. Xo'p. Benzindami yo gaz bormi? Gazi bor. Gazlari bor. Hop, ko'ramiz hozir ularni ham. Hop, ko'rasiz salon holatini. Hop. Gaz mana. Ko'rasiz 100 talik temir. Hoz narxini bilamiz. Texnik holatini yaxshi deyshyapti. Minishga tayyor. Champions yo'q deb aytgan egalari. Xudoga shukr, rahmat. Rahmat uchun. Men qo'rqon dedim. Bo'ldi, nimami? Mashina bozorida bizda hozir pechinda chiqib ketaman. Aka, narxi necha pul buni? 17000 kami bor. 17000 kami bor kelishiladi. Ha. Faqat naqdmi yo kelishlaveradi? Faqat naqdga. Mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz? 90-566-77-80. 90 kodi bilan 576? Yo, 66. 566 77 88 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni prem egalaridan olinglar. Aka, bermagan zat ko'rolamizmi? Beraymiz. Mashinangiz kelishiladi. Telefon qilinglar, mashinangiz kelishiladi. Assalomu alaykum, hafta bozor obunachilari, barchangizga juma ayyom muborak bo'lsin. Malibu so'raganlarga marhamat, Andijon mashina bozoridan Malibu 2 1.5 obyomlik turbina dvigatellik 19-20 yil ishlab chiqarilgan qop qora rangdagi Malibu 2. 46 ming probeyda. Kirasiyasini qanaqa dedingiz? 1.6 ga deyapti oxir. Kiraskalari top toza, 46 ming degan. Top toza, tekshirib olinadi, 46 ming probeyda. Texnik holatlari yaxshi. Deyarli yangi mashina. Bir qator aylantiramiz, keyin narxi bilan nomeringizni aytasiz, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, salon ko'rinishlari ko'ryapsizlar. Aytib o'tilganidek, 1.5 obyomlik dvigatelda 46800 km yurgan mashina, bilasizlar, bular kojinli chekhollar bo'ladi, i ruchnoy ligirovkada bo'ladi. Videoda ko'pam cho'zmayman, hozir egasini nomerini aytaman. Mashinaning narxini aytamiz, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Qorda yuk bor bo'ladi. Kiraskasi toza deyilyapti. Orqadan ko'rinishi. Aka, buni narxi necha pul? Buni narxi 23,5 mingdan ozgina o'tib beramiz. 23,5 ming kami qilib beriladi. Ozgina kelishiladigan xonasi bor. Ozgina o'tib beramiz. Variant barter qanaqa bo'ladi? Yo faqat naqdga sotiladimi? Naqdga, xudo xolasa, xolasa naqdga sotiladi. Ha, naqdga. Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilishadi? 91-380-55-50. Ana shu raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Bir xilgilar o'sha mashinani sumka qilayotganingizda rasxatlarni ham aytib keting deydi. Ayta olamizmi rasxatini? 1.5 obyomli turbina dvigatelda bu. Benzinni nechta rasxat qilyapti? 92 qo'yasiz, eng kam bilamiz bularni. 91-92 tepasi qo'yiladi. Yo'q, 80 ham qo'yiladi. Bu benzin tanlamaydi bu. Benzin tanlamaydi. Rasxati shahar ichiga yetibdimi kim? Alloh xolam. Uni u yog'iga samroq shahardan. Bir premierni o'sha yetibda plus minusi bo'ladi. Minusi bo'ladi. Mana do'stlar. Bizda ko'ryapsizlar, hech kim gap yerda qolmaydi. So'rang deganlar uchun mana ma'lumotini berdik. Agar menga 2 obyomlik turbina dvigatelligi yoki boshqa rangidan kerak deganlar uchun mana shu akalarimizda oppog'idan ham bor, bu 2 obyomlik turbina dvigatelligi.
53,5 kilometr yürgen. 53,5 probeyde. Polni Plex'ke 2 anlık ruhsatı var. Kraskaları tozda 19,20. 19,20 2 abiyonu turbine de getirdi. Bunun benzin rasfotu 10-12'de. 10-12'de. Sebabı motor abiyonu kattır oğun yakara geldi. Hop, eşitirleriz barca malumatını. Egelerini özlerini eşitiz. Balonları yem, yakışı balonda çıkıp. O ya adam yakın orada. Aha. Görürse poni tane ufke oldu ya, orkayam tane ufke. İyi orka bana primere stop koyuluyor. Görürse. Onu yani feni oladı. Yaşı debayeti butulu yaptım. Burası da poni kojun içi oldu buladı. Orundukları. Ben bana şu eşikler ya bana şu kadar koja buladı. Materyal yemez. Yürgenim hani 53.337 kilometre. Hop, monitor, avtomat. Hozir buni narxini bilamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Aka narxi necha pul buni? Buni narxi 26 mingga ozgina tushib beramiz. 26 ming kelishilar xonasi bor. Ozgina tushib beramiz. Qaray, mashina ma'qul kelsa-yu, pulidan yetmaganlar bo'lsa bir boshqacha bir to'lov usullar yo'qmi? Bankdan pul ber desa yoki bir bankdan olib bersa kelishaveramiz. Bankdan olib bersa kelishadi. Qatak o'zidan to'g'ridan-to'g'ri variant yo'q. Hozir variant yo'q. Nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 380 55 50 90. 90 kodi bilan 380 55 50 raqamlariga telefon qilasizlar. Biz aytmagan ma'lumotni prem egalaridan olasizlar. Malibu 1 so'raganlarga marhamat. Dehqon egalaridan oppoq rangdagi Malibu 1 2012-yil ishlab chiqarilgan ekan. Ikkinchi pozitsiya, kraskasini toza deyapti egalari. 200 mingdan oshiqroq yurgan ekan. Salon ko'rinishi. 210 ming yurgan, mana 210 ming yurgan media tizim. Mexanik garovkasi, gazlari bor mashinani, 4-chi paketli italyan reduktorli gazlari bor. Hozirgina kapotini ochib ko'rdim o'zim. Videoga tushirmay qo'yaman. Mashina ham bunaqa motorlari boshqasi yo'q, maxsus bozorga tayyorlanmagan. Minib turgan joyidan olib chiqibdi dehqon egalaridan. Asakalik insonlari Andijonda, Asakasidagi insonlardan ekan mashina. Xo'p, mana bu yoqda mana 100 talik o'zimga katta ko'rinyapti. 100 talik temir metan, tagida zapas balon. Teni holatlarni yaxshi minishga tayyor deyishyapti. Hozir buni narxi bilan egasining nomerini aytaman. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Kraskasi bizga toza deyildi. Yurgani ko'rdinglar 210 ming ekan. Teni holatlar yaxshi. Aka qancha so'rayapsizlar bunga? 14 ming. 14 ming kami bor kelishiladi. Xo'p, faqat naqdga sotiladimi yo barterga? Faqat naqdga. Ma'lumot uchun nomerni aytib qo'ying. 91-288-75-70 91 kodunda 200 88-75-70 rakamlara telefon qildi. Batasil ma'lumotini egalari oldi. Do'stlar, bu dehqon egalaridan hozir ham savdosi bo'lib turibdi. Telefon qilishdan oldin video chistasiga qarab qo'yasiz, chunki mashina sotilib ketishi mumkin. Bugun yo ertaga sotib olishimiz mumkin mashinani, deyapti egalari. O'shaning uchun mayli bir qator qo'yib qo'yaylik, qiziqqanlar bo'lsa, tezroq aloqaga chiqqanlar bo'lsa olishlari mumkin deb qo'yib qo'yapman do'stlar. Avtobozorda dostlar, Malibu'da o'sha benzin tanlamaydigan odan 204 obyomlik atmosferli motordaginisi qop-qora. Yurgani qancha bo'ldi aka? 90 ming. 90 ming probeyda. Xo'p. Kraskasi bor aka, mana shu shopur tomonda. Qayerda poni deyiladimi? Shopur tomon poni kraska. Orqa eshikda qanot. Orqa eshikda qanotda. Xo'p. Texnik holatlari yaxshi, motor chiqimi yo'q deyarli. Yaxshi holatda deb aytilyapti. Tanirovkalarni ruxsati bor ekan. Ko'rasizlar, qoraytirilgan oynani ruxsati tugamagan hali. Salon o'sha kojinli salonda bo'ladi. Havo ayniq yomg'ir yog'yapti. Mana videolarimiz birmuncha sifatsiz chiqishi mumkin, sababi havo bulutlik. 88790 km yuribdi. Bu yerda ko'ryapsizlar, barcha detallari zavodsiz holatda. Ko'pchilik Gentra'siga, Malibu'siga, nima deydi? Cobalt'iga, Spark'iga Malibu rul qo'yadi. Mana o'zini zavodga holatda barcha detallari hech qanday o'zgartirish kiritilmagan. Kraskasi mana shu shopur tomonda deb aytib o'tilyapti. Lyuk bor, bilasizlar, bularni lyukligi ham bor, lyuksizi ham bor. Bu lyukligidan 19 yili orqadan ko'rinishi. Hozir buni narxini bilamiz, qarang, narxi necha pul ekan. Narxini bilamiz. Egasining nomerini aytamiz, ma'qul kelsa aloqa chiqarasiz. Aka, narxi necha pul buni? Narxi 24 ming, ozgina tushib beramiz. 24 ming kami qilib beriladi. Ozgina tushib. Faqat naqd kami yo barter variant kelishilaveradimi? Farqi yo'q. Nechta puli borga?
Bu boshlang'ichiga yetsa bo'ldi. Boshlang'ichiga yetsa qolgani bankga beriladi. Mashina ma'qul kelsa nomeringizni aytib qo'ying. 91li 107 81. 91 kodidan 170 107 107 81 71. 81 71 raqamlariga telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Malibu 1 so'raganlarga marhamat. Farg'onadan avtomat karobka 3-chi pozitsiya 2012-yil ishlab chiqarilgan Malibu 1. Kraskasi bitta ozgina joyida bor deyapti. Hozir ko'rsataman. Gazlari bor ekan. 4-chi paketini injektorli gazlar qo'yilgan. Balonlar yaxshi, balonda chiqim yo'q. 3-chi pozitsiya bo'lganligi uchun, 3-chi pozitsiya bo'lganligi uchun pojinli salon bo'ladi, pojinli. O, mana yurgani 153 ming ekan. 153 ming 845 km yurgan. Mana monitor, avtomat karobka va mana bu nima bo'ladi? Nima deydi? Yuradi, yoy baqa, yurizinchi. Mana yurizinchi. Ha. Demoqchi, mana ko'pchilik nima qo'yibdi? Malibu 2 ni barini qo'yibdi mashinasiga. Atak Malibu 1 degan ham yaxshi bo'laveradigan holatda. Gazlari 4-chi paketini dedingiz. Texnik holati yaxshi, nechta tayyor. Xo'p. Mana. Ustalik temir. Ko'rganda ustalik temir, tayyorlangan zapas balonlari poli, termizlargacha hammasi joy-joyida. Narxi nech bo'ladi aka buni? 15.5. 15.5 ming kami bor. Kelishlar, qayerda kelasiyasi? Mana shu joyda. Qo'yan joy toza. Xo'p. Ma'lumot uchun chizilgan sepilgan rasmni ko'rsatiladi. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'ying. 99 kodi bilan 911 32 12 raqamlariga telefon qilinglar va batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Nech pul bermagan zatga olamizmi? Chunki bermadim, chunki qo'shib berar ekan deb. 14600 700 bo'lsa o'zi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaringlar. Bozorda Malibu 1 so'raganlar uchun maxsus oppoqmi yoki jemchugmi? Oppoq. Oppoq. Ikkinchi paysa lukligidan. 2015 deyapsiz yilini. 2015-yil. 15 tex pasporti 15. 15 deyapsiz. Birki ham 15. 15 ha? 15. Xo'p. 15 ta shunaqa chiqqan ekan, 15 ta. Gaz bor. Injektor metanlari. Injektor o'sha 4-chi paketini metan gazlar qo'yilgan. Yurgani qancha oldi? 165. 165 ming probeda. Kraskasi qayerlarda? Kraskasi shu qanotda chiqcha petnosi bor. Qanotda petno qo'ygan joy toza. Toza. Tekshirib olinaveradi. Ha, tekshirib olinaveradi. Xo'p. Ishtirokchi ma'lumotlari do'stlar, oppoq 2015 deyapti, 18 razmerli. Nimalar? Kerakligini. Mana. 165 ming 300 yurgan. Magnetizm, mexanik karobka. Mana, anonsini ham ko'rsatib qo'yay. 15 qani? Mana aka. 15. Mana 15 tek pasportda. Bo'ldi. Mana. Gazlar 4-chi paketini. E, orqasi mana ochilibdi, mana ochib nimadir ko'rgan bu. Ko'ryapsizlarmi mana? Bu nimadan dalolat beradi hali? Nima deydi? Podushka bezapasliklari. Ko'rinishi Namangan partiyada ekan, hozir narxini bilamiz. Ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Aka, narxi nechta bu buni? 14.5 dan tushiramiz. 14500 kami bor kelishiladi. Ha? Faqat naqdga sotiladimi yoki barter variant beriladimi? Malibu 2 bo'lsa, barter qilamiz. Malibu 2 bo'lsa, barter qilinaveradi. Plus-minus kelishilgan holatda. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'ying. 97. 97 kod bilan 665 51 51 raqamlariga telefon qilinglar va batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Aka, bermaganlarni aytib qo'yamiz, bunchaga bermadim, buncha qo'shib berar ekan deb. 12800 dollarga berilmadi, qo'shganga beriladi xudo xolasa. Bozoringiz bersin. Avto bozorda Malibu 2, ko'pchilik so'raydi, variantga yoki avto kreditga bo'lsa chiqaring deb. Marhamat, tayyor avto kreditli Malibu 2. İki abi omli mi o ana omla? İki tur atmosfer nimat orada. Bezin talim ediyorum. Bezin talim ediyorum. Yeli netçi? 2018. Yürgeni kaç oldu? Kaç yedi yürgeni bunu? 64 mi? Toza mı? Toza. Kırıldı. Kırıldı. Petno. Hop.
Kredit kanaka buna ki? 23% Capital Bank. Capital Bank'ta 23% kredit alınken. Neç pul alınken? 180 milyon. 180 milyon alınken. Ağzı kança soralı yaptı indi maşinaki? 12.000. 12.000 dolar. Kami bor? Kelişiler yani bir iki son kelişilerde. Koyanını neç yıl devamında töleydi? 5 yılda. 5 yıl devamında ay mı ay? 6.300.000. 6.300.000 töle borlu uğradı. Malumat şu nömer et koyun? 97'lik. 97'de kodu bulan? 944. 61-21. 61-21 rakamları telefon kılasa, batasılı malumatını ekranda olasa. Bu yazılırken ahmet vermezse bu avtokredit bank reklaması. Hozir aytilgan biz aytgan nomerlarga aloqa qilsanglar, batafsil ma'lumotni egalarini olasizlar. Men hozir bir qator mashinani aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Hop, kraskasi eshitinglar, bittani shu 10 krillarda petno deyilyapti, balonlar yangi 235 ga 55 17 razmerli. Tonirovkani ruxsati ham bor, tugamadi hali. Kim aylim ko'rsak? O'g'ri. Hoppa. O'g'ri ko'rsatib olasiz. O'g'ri. Yurganini aytdik. Richaylari kojini buladı bilsinler. 2-4 avyonluk atmosferli motordaki Malibu 2 ruhsatı borakken tendir okuyor ya. Şunki yani bugün eken maşini görüyorsun. Şunki bugün yok o kaçırmaz. Nömerlerini ettik, narxını ettik. Kim eğer maşına makul gelse aloqa chiqinglar, batafsil ma'lumotini egalarini olinglar. Malibu 1'de dostlar, propalligi 2012 yılı ishlab chiqarilgan ekan, malushni svetda, kraskasi faqat uni o'sha eshigida bor deyshadi, mana ko'ryapsizlar, u tushib turgan yerida bor ekan. Qolgan joylar toza tekshirish olaradi deyapti egalari. Gazi propan ekan do'stlar, mana. Propan deya, mana 4-chi pakalini injektorligidan qo'yilgan. Bu degani hidi chiqmaydi. Mana hozir ochdik, hidi yo'q propan deydi. Atak 3-chi pakalini bo'lsa hidi bo'ladi ancha-muncha. Hop, balonlar yaxshi. 15000 Hop mana 96 minga o'tib turdi. 96 ming 72 km media tizim, mexanik korobka, zavodskoy o'rindiq chekhollari. Hop, mashina 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya bez lukida. Qadan ko'rinishi. Ana gazi bu yerda mana u kattadan qo'yilgan ekan. 65 tali o'sha katta yo'llarga qo'yiladi yo. 65 tali deydi bir xil, bir xil 61 tali deydi. Xullas shunaqa zapas kanoniga tushadi yo. Propan tabletka balon. Aka qancha yuribdi mana shu 61 ta propan? 61 tami 65 tami? 68 tali deyishdi. Aha. Savdosi bo'lyapti. Bilamiz aka? Bilamiz sap aka. Narxi nechta bo'ladi aka? Qancha beraman aka? Narxi 13000. 13000 kami bor kelishilar. Ikki shu yerlar. Yana kelishadi. Mana savdosi ham bo'ladi do'stlar. Hozir sotilib ketib qolishi ham mumkin. Shuning uchun telefon qilishdan oldin video chislasiga qarab qo'yasizlar. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'yasizmi yo aka o'zi aytadimi? Aka nomeringizni aytib qo'yamizga. 99 kodi bilan 302 79 55 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Avtobozorda Malibu 1 so'raganlar uchun maxsus oppog'idan 2013 ga 15. Kraska toza deyapti. Yurgani qancha bo'ldi? 99 ming. Narxi nechta bo'ldi? Gazlari bilan ekan do'stlar. Narxi 14.5 ming chiqib beraman. 14.5 ming kami bor, kelishlardan xonasi bor. Faqat naqd kam aka? Ancha muncha yetmagan joyga bankga beraveramiz deyapti egalari. Kraska toza ekan, yili bilasizlar, bularda 13 ga 15, 13 ga 16 deydi, shunaqasidan aka. Balonlari yaxshi. Pozitsiyasi birinchi pozitsiya ekan, ko'ryapsizlar, birinchi pozitsiya yurgani 99 ni ko'rsatyapti mashina. Bu yerda media tizim, mexanik korobka. Hozir egasi nomerini aytaman, batafsil ma'lumotni egalarini olasizlar. Mana zapas balonlari yozuvlari bilan turibdi, ko'ryapsizlar. Bu yoqda gazlari mana orqada. Yo'q,
aka nomeringiz ayting. Asha 126 66 00. 126 66 00 kodi 91. 91 kodi bilan. Kimga agar mashina qiziq bo'lsa aloqa qilish kerak, batafsil ma'lumotini egalarini olinglar. Avtobozorda do'stlar, 10 ming dollar puli borga variantga kelishilgan muddatga bera olamiz deyotgan Malibu 1 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan. Ko'rasizmi, unda katta 20 razmerli ikki balonlar qo'yib qo'yilgan mashinaga mejigar portlari bor. Xo'p, kraskasi qanotda ikrilada. Petno deyilyapti, bir qator tekshirib olinadi endi bo'lsa. Yurgani 314 ming ekan. Mexanikka o'tgan mashina 2-chi pozitsiya. Malibu 1 2-chi pozitsiya. Salonlari bez lukidan, ikkinchi pozitsiyani bez lukidan. Hop, to'liq narxini aytamiz, egasi nomerini aytamiz, ma'qul bo'lsa aloqa qilib ko'rasiz, gazlari bor. Mana aqaba yub turaman, telefonni oling. Aka, to'liq narxi necha pul? 14000. 14000, nomeringizni ayting. 99 kodi bilan 500 21 30 19. Ma'qul bo'lsa aloqa qilib ko'rasiz. 10 ming puli borga kelishilgan muddatga bera olamiz deyapti. Malibu 1 so'raganlarga mana Qo'qon mashina bozoridan 2013-yil ishlab chiqarilgan o'sha baklajon svetdagi Malibu 1. Ha, mashina 2-chi pozitsiya lyukligidan, benzinda ekan, gaz qo'yilmagan. Hozir bir qator ma'lumotlarni yetkazamiz. Kirasiga toza deyilyapti. Xolasalar orqadan ham ko'rinishini ko'rsatib qo'yish mumkin. Mana chekiga qo'yilganini ko'ryapsizlar. Qo'qon mashina bozori juda tor mashina ham, odam ham ko'p. Mashina juda ko'p kiradi. Vodiydagi eng katta bozorlardan biri. Xo'p, salonlar mana yaxshi mashina. Ideal holatda chiqib yo'qmi? Yo'q. Yurganda 148 ming. 118. Ha, 118 ming. Texnik holatlari yaxshi. Motor haydovo karobka yaxshi, minishga tayyor. Benzinda mashina. Nechta rasut qilyapti aka? O'zi mingan mashina mana. 10-12 ta qilyapti mexanik karobka. Xo'p, narxi? Necha yillik? Narxi 14.5. 13 yillik. 13 ekan. 14.5 ming kami bor ekan. Faqat naqdchi yo barter varianti bormi? Naqdchi. Faqat naqdchi. Toza. Necha yillik? 118. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'ying. 91. 91 kod bilan 693-29-28 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini olinglar. Bozorchi bersan aka, bermagansiz aytib qo'yaveringmi? 14.2 berilmadi bo'lsa, 14200 dollarga berilmadi, qo'shganga beraman deyapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqaringlar. Sababi kirasiga toza. Malibu 1 so'raganlarga marhamat, Namangan mashina bozoridan 2-chi pozitsiyadagi 65 ming yurdi deyilayotgan, kraskasi top-toza deyilayotgan Malibu 1. Nexin balonlari, yaxshi balon holatlari, yuqorida lyuk, mashina 2-chi pozitsiya, eshigi cho't og'ir, shunga bo'lgan yo'shlar. Xo'p, yurgani mana 65 ming ekan, halol yurgani, bemalol tekshirish bo'lsin deyapti u. Benzinini rasutini ham ko'rsatyapti, ko'ryapsizlar, 13 4 ta. Ko'pchilik bizga benzin rasutlarini ham ayting deydi, mana mashinani o'zi ko'rsatayotgani do'stlar. Xo'p, mexanik karobka 2-chi pozitsiya. Chexol taqilgan, ko'rinish olingan. Qaraymiz, buni gazi bormi yo'qmi? Bilamiz. Ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Nomiga o'tkazib beramiz. Bir kunda dokumentlar hal bo'ladi, hujjatlarda muammo yo'q deyapti egalari. Xo'p. Mashina yonib holatda. Mana Namangan ishlab chiqarilgan temir gazlari tagida zapas balonlar. Bu yoqda mana choshablari nima bilmadim. Xo'p, kraska toza deyilyapti. Hozir narxini bilamiz, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Aka, narxi necha pul mali bo'ldi? 17 kami bor, kelishiladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97 kod bilan 427 00 85. Belgilangan zat ko'rayapsizmi? 15300 ga, rahmat. 15300 ga berilmadi, qo'shganga berilar ekan do'stlar. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. Malibulardan bo'lsin deganlarga mana Malibu Andijon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. 2013-15 ishlab chiqarilgan yili. 1K13 tek pasporti 15 bo'ladi. Bilasizlar bularni. Cho'k ko'rayni, o'sha shokoladni. Baklajon deb bir xil bir xil cho'k ko'raydi. Shunaqa baklajon svetda. Mashinada mana bunaqa gazlari bor. Ko'ryapsizlar, injektorlik
Hidi çıkmıyor. Propan gazları var onun filtre. 100 bin aşırı yürüyor maşina. Arabalar yaxşı. Maşina ikinci kalitesi lüklü giden eken görüyorsunuz. 111 bin yürüyen eken. 111 bin yürüyen mekanik karokke. Evet, köçü horlarda. Hopi kalan lük. Narxini bilamiz. Egasi nomerini tamam ma'qul desa aloqa chiqarasizlar. Gazim ham narxi ko'ryapsizlar. Katta 90 tali bo'lishi kerak, mana ko'ryapsizlar. 90 tali temir metdan qo'yilgan ekan. O'zi to'g'risi propan yetmaydi ekan. Do'sa hozir, do'sa mana hozir juma vaqti o'p qoldi. 12:30 bo'ldi. Ertalab 7 ta gazga o'chirib turganman metanga. Mana hozir 12:30 da mashinani qo'yib, mashina bozordan chiqdim mana. Bu degani nima deydi? Metallar o'chiradi. Aka narxi necha pul buni? 15 kami bor aka. 15 ming kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Texnik holatini yaxshi deyapsa, men shetay. Ideal. Oladi, minadi. 90 ta propanga qancha yuradi bitta to'ldirib olsa? 90 ta propanga ekonom qilib yursa 780 ga deb yuradi. 780 km/gacha yuradi. O'zlardan bu nomlar. O'zimiz nomimizda olib sotilmas. Hujjatda muammo yo'q, demak dehqon egalaridan deymiz. O'zlari mingan odamlardan. O'zimiz mingan. Necha pul deysiz narxi? 15 kami. 15 kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Bugun necha pul beramiz mana bozor ham oxirlab qoldi. Necha pul ko'rsa berib yuborasiz? Qiyin qilib ketyapti. Aloqaga chiqilaveradi, kelishaveramiz. Telefon qilishaversa? Telefon qilishaversa. Ha, mashinasi kelishiladi. Telefon, mashinasi kelishiladi. Nomringiz ayting. 99 lik. 99 kod bilan? 985 73 99. 985 73 99. 73 99 raqamlari telefon qiling. Oladigan odam telefon qilsin. Begarchi uyda o'tirib olib telefon qiladiganlar asab tutmaz. Qara bo'lsa, mashina egalaridan. Ma'qul kelsa aloqa chiqib olasizlar, realni har doim. Mashina olib minas, rasod qilmaysiz. Qilib qo'yilgan bo'lmaydi. Bozor jasi. Malibu so'raganlarga Andijon mashina bozoridan yana bir Malibu 2013 yil ishlab chiqarilgan 280 ming yo'li deb aytib o'tilayotgan Malibu 1. Do'stlar, ertalab zapravkaga kirib gaz qo'yib chiqunimcha o'chirib ko'p edi ekan. Ko'rasizlar, bozor yengillab qoldi. Uji bozorda mashinalar tugab, yengillab qoldi. Endi boricha imkonim darajasida bor mashinalarni e'tiboringizga havola etaman. Xo'p, shu Malibu ikkita detalli krasiyasi bor ekan. Balonlari ko'ryapsizlar, yangi balonda chiqim yo'q. O'sha koreyski balondan qo'yib qo'yilgan. Orqadan ko'rinishini ko'rsataman-da. Qarayman, narxini aytaman, egasi nomerini aytaman. Qolgan ma'lumotlarni egalaridan olasizlar. Xo'p. Yuqorida lyuk. Orqada mana gazni ko'ryapsizlar. Propan ekan bu ham. Xo'p, propan gazi ekan. Aka 90 tali propanmi baloni? Qancha yurasiz? Bitta to'ldirib olsa 700 yuradi. Yurgan 280 ming dedizmi? 280 ming yurgan. Demak, motor hadova korobkasi yaxshi dedingiz. Chiqimi yo'q. Yo'q. Olamaydi xolosa. Paysa necha bo'ladi? 2 mexanikami? 2 mexanika. 2 mexanika lyukligidan. Narxi necha bo'ladi? 14,5 ming ozgina kami bor. 14,5 kami bor, kelishiladi. Ma'lumot uchun nomerni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 443 0306 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Aka bermagansiz aytib qolyapsiz, bunchaga bermabdi. 13,5 ga bermadi. 13,5 ga berilmadi, qo'shganga beriladi. Kim agar qiziqsa, mana shu mashinaga aloqa chiqib olasiz egalariga. Hujjatda muammo yo'q-a? Yo'q. Hujjatlarda muammo yo'q, xullas jihozlangan mashina tayyor. Malibu 1 so'raganlarga mana Andijondan Malibu 1 oppog'idan 2013 dedi shekilda adashmasam hozir ko'rsatamiz. Salon ko'rinishi, mexanik korobka, monitor ko'ryapsizlar. Yaxshi yuqorida lyuk, pozitsiyasi 2. Ikkinchi pozitsiya lyukligidan ekan. Xo'p. Yurgani qancha edi aka buni? 180 ming yurdi. Gazlari bor-a? Temir mana ko'ryapsizlar, metan gazli ustanovka qilib qo'yilgan. Texnik holatlari yaxshi, minishga tayyor. Oladi mindada, xudo xolasa. 3-chi paysan diskasi, monitori taqilgan. O'zi 2-chi paysa lyukligidan. Xo'p, narxi necha bo'ladi aka buni? 14,700. 14,200 kami bor. Kelishiladi. Bir tomchi kraskasi yo'q, bemalol tekshirib olaveradi. Kraskalar toza. Xo'p, aha, notarsda pul sanaydi. Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz? 99. 99 kodi bilan 011
67-00 rakamları telefon kılıp batafsıl malumatını egelerine olasılar. Peki bugün verilmeyen etkilerimiz mi? 13.5 nakitke verilmedi. Hoş yenge verildi. Benim hazır şunu lükü yok 13.700 satılıyor. Demek ki bana şunu lüksüz variantı 13.700'ye satılıyor halatını gördü. Ha, hazır demek 13.5'ye koşasız. Bana şu lüklük kreskası tozu Malibu 1'ni olası. Eğer de hoşlanmaz makul gelse. Andijonda Asakana Malibu'su. Birinci payısı 2012 yılı işlep çıkarılırken alt bak rayında Malibu 1. Hop, kreskası maç tomanda mı? Bir tomanda. Şilin yanı ye sepkamız betide deyip ayıp ötü yaptı yiyeleri. Kızık kalla, haridolla, kele, daskanan ne teşerif olmadı. Maşinanın payısı birinci payısı. Yürüyene 165 bin. Mekanik yarabiyeleri, çifol kovrik. Hop. Nah, çöte cüde arzona gen şekilde. Ağız bulamız. Ooo, bana kalonkaları bulan. Katta yine gazları, temir, metanakan. Gazı metanakan ha? Teknik olaylar yakışı mı? Motor kadar o kadar yok. Çıkım yok ha? Yok. Narkı ne iş bul? 40 milyon banki var. 40 milyon banki var. 8 yarımdan öt bir ama. 8 yarım kemi var. Bankin öz tola uğradı. Yok, yok bir adıysa 12 yarımdan öt bir ama bankin yok bir ama. Demek yok verin dese 12 yarım kemi var. Özün yok olamam dese 8 yarım kemi var. Bugün ne iş bulu vermez zaki? 11.300 gibi nakta bir yanım yok. Nakta 11.300 gibi yok bir şey vermez. Bir yanım yok. Koşsa biraz. Koşsa bir ama üstü gülsün. Ne umur zaten? 93'lik. 93 kodu bu lan. 213. 90-50. 90-50 rakamları telefon kılıp batafsıl malumatını egelerden olasılar. Malibu 2'den çıkarayım de gelirler ya merhamet. Oşa kop korasından sorugan illerden dostlar. 2021 yılı işlep çıkarılırken kreskeleri top toza dilletken Malibu 2. Yürüyanı 17 mi yakın? 13. Ha 13 mi? 13 mi prabiyede? Balon holatları yakışı yenge. Kreske toza. İyi. Paskı bana. Ha? Spoiler. Spoiler koyuluyoruz. Bu mıydı? Tanirovki oynalı. Bor. Oldu yem bor. Ruhsatları bor. Ruhsatı bor. Gördürgeniz ilk primer maşinde dostlar. Tabloları, monitorları, karokkaları itibar verirsinler. Primer. Mamdaka nimalari ham o'rindiqlari ham boshqacha. Bo'ladi kojasi. Mashinani texnik holati yaxshi, minishga tayyor deyapti egalari. Shunga ham, shunga ham bo'lganmi? Yo'q, shunga bo'lmasdi. O'zi shunkaga hojat yo'q bu mashinaga. Ha. Endi gentle ključi u vas. Aka, narxini necha pul deymiz buni? Buni narxidan 33 so'ram. 33 kami bor kelishiladi. Do'stlar, bu aytayotgan narxlar sotiladigan narx emas. Mashinaning ustida realni xaridorlar bilan pulga qarab kelishiladi. Kelishiladi. Bir xilgilari aytsak, qimmat ekan, u bu deydi. Yo'q, pulingizga qarab mashinaning ustida kelishiladi. Xaridorlar, realni xaridorlar aloqaga chiqa olasizlar. Nomeringiz 98 kod bilan 302 11 35. 35 raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Keyingi raqamlari ham bor ekan. Cho'masli 99 99 kod bilan 831 44 19 raqamlariga telefon qilib, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Malibu 2 so'raganlarga marhamat. Toshkent Sergelidan 2 ta tana holatdagi Malibu 2. Birinchisi 2 obyomlik turbina deb aytildi. Ikkala u ham 2 turbina. Ha, bu ham 2 turbina. Bunisi ham 2 turbina. Ikkala u ham 20. 20-yil ishlab chiqarilgan. Bu ma'nosi 19 ming yurgan. Narigisi 3 ming yurgan. 3 ming yurgan. Demak, narigi probegi ham turgan mashina. Ha, bunisi bu 19 ming. 19 ming yurgan. Ikkala uni ham kraskasi toza. Kraskasi toza. Bu 28 yarim. 3 ming yurgani 30 ming dollar. Demak, 28 yarim kami bor kelishiladi. Narigi 3 ming yurgani 30 ming kelishiladi. Ikkala uni ham gaplashdi. Hozirgi kunda bularga shot yo'q, faqat premierga bor shot. Ha, shot to'xtagan mashinalarda. Teni. Ha, premierga ham dacha yo'q. Xo'p, balon holatlari yaxshi, kraskalar toza, yurganini aytdik. Mashinani hozir ko'rsatamiz, nomerlarini aytamiz, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, deyarli yangi mashina do'stlar. Salonlari ham ma'qul bo'lsa, lakrat minel. Aha. Laminatsiyani ham qo'ydik. Shu tayyor mamnaqa laminatsiyani tortib qo'ylang, ko'ryapsizlar. Korik 5 ta korik bor. Aha. Bitta chiqol qo'shib berasiz bonusiga. Demak, bonusiga yaxshi bitta chiqol qo'shib beriladi. Ko'ryapsizlar?
Audi fara bilan yuk ketdi. Bu Audi fara o'zini kiygan. Bu o'zini zavodskoy farasida. Xo'p. 19 ming yurgani. Xohlovchilar uchun mana shuni mana kam yurgan 3000 probeg deganisi. 2 kilo ham toza, texnik holatda yaxshi, minishga tayyor. Yangi mashina. Moshina ma'qul kelsa, necha raqamli telefon qilishadi? 98li. 98 kod bilan 308 77 70 raqamlariga telefon qilinglar. 33. Keyingi raqamlari 33 kod bilan 777 71 17 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotini o'sha raqamdan olasizlar. Malibu 2 ni 1.5 obyomlik turbina dvigatelidan so'raganlar uchun marhamat. Demek kalit özde zavat buladı maşinler. Evet, kalit. Üyden durup, kalit ezip koyarsınız. Siz bir yaka çıkınız için ucu maşini özü minişe tayyar hala dikip durar. Kızıp, başka bulup. Yılı 2020 yılı işler çıkarlı yeniden. 9900 kilometre yürüyen maşini. Kireskeler tozlu. Bu yam teni hala dikip minişe tayyar hala da. Çıkım yok maşinada. Uzun salafalları bile. Ucu probeyden bilinip durup da 20 bolişe karamazsa maşinin endiğinde 9900 kilometre yürüyen. Salonlanan alalım. 40 yılgen cahaya mı? Salonlanan köşetemiz. Ayet ötkemizdeki bu uşa Malibu'nun içi de en ekonomik motor degenisi manşub oladı. 1.5 obyomlik turbina dvigateli degenisi. Balon holatları yaxşı. Ne oladı? Svetoforga kep toktuysa uçadı. Ha, demek svetoforda uçup расходты қимай турады. 9900 ни кўрсатдик бу ёрда мусулжалар роли. Демак, машинага фақат кўрис олиб қўйилган, қолган барча деталлар заводской ҳолатда. Битта ҳам уйдаётган полик. Оп, юқорида люклари. Орқасига ҳам одам ўтқизмайман тўғри. Орқага ҳам одам енги тошқимаган. Қандай олай, мен ламинатда тортиб қўйилган. Буни нарх қанақа, ака? 25.5. 25.5. Ta kredit o'sha 8600. Rangi anaqa yaltiroq. Oq jemchuk. Oq jemchuk yaltirlab turadi-ku, shunaqa rang ekan. Demak, bu ham 8.5 ming puli borga, boshlang'ich to'lov 8.5 ming puli borga avtokredit chiqaveradi. Endi bu eng minimal kashi o'sha 8.5 ming. U yog'i o'z cho'nchagingizga qarab 10 ming bo'lishi mumkin, 15 ming bo'lishi mumkin. U yog'i o'z cho'nchagingizga qarab kelishaveradi. Nomeringizni ko'rsatib qo'yamiz, screenshot qilib olasiz. Ham shu yerda raqamlari ko'rsatilgan. Screenshot olishingiz mumkin agar mashinaga qiziqqanlar bo'lsa. Mashinaning ma'lumotlari hamda telefon raqamlari. 9900. Bemalol bo'y narsiga qaravelka to'lovsiz. Demak, kelib mashinani bemalol tekshirib ko'ring, xohlay ustingizga ko'rsatib oling, xohlay o'z minib ko'ring. Ma'qul kelsa, mashina ma'qul kelgandan keyin pul sanalanadi notarchida. Qancha deysiz narxini? 25.5. Bu ham sotilish bahosi emas. Realni xaridorlarda pulga qarab kelishilar yana. Avtobozorda Malibu 2 2 tur obyomlik atmosferli motordagi Malibu 2 premier qilingan ekan. Premier qilingan deyapti egalari tomonidan. Ishlab chiqarilgan yili 2018-ga 19 bo'lishi kerak. Mana bu yerda yozilgan barcha ma'lumotlar. Egalarining telefon raqamlari, yurgan 25 ming kilometr, premier full qilingan, o'z aslida motori 2 tur obyomlik motorda. Hop. Premierga nimalar endi aka? Polni. Ha? Balon diskasiga. Diskasigacha. Hop. Tanrovka ruxsati bormi? Ha. Tanrovkani ham ruxsati bor. Yurganini aytdim mana 25 ming yurgan rullari, hozir mana monitor avtomat kolonkalari va o'zining chipol bitirilgan korpusi. Chilamchi ham ketadi avtokredit. Ha, demak avtokreditga ham qilib berilaveradi. Ha, 8600 chiqadi. 8600 dollar puliga chiqaveradi mashina. Da, 3 yil, 4, 5 yil. Demak, o'zlaringiz xohlagan yil 3 yildan 1 yildan borgani 5 yilgacha Capital Bankdan avtokredit qilib berilaverar ekan mashina. Boshlanishi o'sha qancha dedingiz? 8600. O'sha 8600 dollar ichida mashinaning nomiga o'tishi, 1 yillik sug'urta, GAI, barcha to'lovlar ichida. İkinci oydan faqat o'sha bank chiqarib bergan pul to'lanadi xolos. Deylik 5 million chiqarib beraman, 6 million chiqarib, o'sha to'lab boriladi xolos. Xo'p, nomerlaringiz nechchi? 91li. 91 kod bilan 091. 091 1067. 1067 raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Umumiy bahosini qancha deyapsiz mashinani? 27. 27.5 ming kami bor kelishiladi. Aytib o'tilgandek o'sha balon hech qanaqa xarajati yo'q. Moy, karotka moy, hammasini almashtirdi.
Demek karobka mı, i motor mu, hamısı almashtirib qo'yilgan. Bechiqim holatda deyilyapti, ko'ryapsizlar. Balonigacha almashtirib qo'yilgan. Demek olgan odamga rasvot yo'q. Olasiz. Hujjatlarni qilib olib, minasiz xolos. Avtobozorda Malibu 1ning 3-chi pozitsiyasi 2013 yil ishlab chiqarilgan. So'raganlar ko'p edi. Avtomat karobkaligidan chiqaring deganlarga marhamat. Toshkent Sergelidan. Qop-qora rangdagi Malibu 1. Krasiyasini qanaqa dediz? Top-toza. Yurgani 71600 yurgan. Krasiya toza. Balon holatlari yaxshi. Shinalar 18 razmerli diska balonida. Ha. Mashinani salon. Yurgani 71600 ko'ryapsizlar. Monitori, avtomat karobkasi. Xo'p, zavodskiy holatda hammasi barlab yo'llar. Ha. Begona jihoz yo'q salonda ham. Hozir narxini bilamiz. Egasi nomerini aytaman, ma'qul kelsa aloqaga chiqasiz o'zlaringiz. Rekordlik. Aytib o'tganimizdek, bu 3-chi pozitsiyasi. Yurgani ham unaqa ko'p emas. Yiliga nisbatan 2013 yilgi Malibu bor bu. Ochib yo'lni ko'rsatib kelib bir to'la. Hozir narxini bilamiz. Nomerlarni aytaman, aloqaga chiqarasizlar. Aka, narx qanaqa buni? 17.5 so'raymiz. 17.5 kami bor, kelishiladi. Xo'p, faqat naqdmi yo boshqa to'lovlar ham bo'ladimi? Faqat naqdga berilar ekan. Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying. 99 kod bilan 837 0080 raqamlariga telefon qilib, qolgan aytilmagan ma'lumotlarni egalaridan olasizlar. Aka, buni savdosi bo'ldimi, bo'lmadimi? Hali savdosi bo'lmadi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaringlar va batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Sergeli Toshkent mashina bozoridan yana bir Malibu 1 baklajon svetdagisi. Bundan oldin qorasini ko'rsatgandek, bu baklajon svetdagisi. Bu ham 3-chi pozitsiyada. 3-chi pozitsiya avtomat karobka, mejigar pullari bor ekan mashinani. 2012 yil ishlab chiqarilgan. 12 ga 14 deydi, o'shnaqasidan ekan. Metan gazlari bor ekan 4-chi pakalini. Kraskasini toza deyishyapti. Mana bu yerga yozib qo'yibdi toza deb. Mashinani probegi 117000 ko'ryapsizlar. 117000 km yurgan. Bu yerda senasi 15200 kelishiladi, yana kami bor, yo'g'i mashinamizda kelishiladi. Balonlari yaxshi. Kraskasini aytdik, yuqorida lyuk. Salon ko'rinishlari. Mana turgani 117279 km yurgan monitor, avtomat karobka, ko'rinchi chexol, ko'risoq qo'yilgan. Eng qiziq joyi gazlari bor ekan bunda do'stlar. Ko'ryapsizlar, tanlash imkoniyati bor sizlarda. Xohlasalaringiz gazligi, xohlasalaringiz gazsizni ham olish imkoniyati bor. 3-chi pozitsiya Malibu 1larni. Faqat rangida, probegida farqi bor albatta, senasida. Bu yerda ustalik temir metan mana. Ko'ryapsizlar. Ochib yurmadim. Ustalik temir metan bor. Hozir buni nomerlarini aytaman egasini. Ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar o'zlaringiz. Aka, telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99 kod bilan 837 0080 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Agar menga boshqa svetidan, boshqachasidan kerak desalar, akamizda yana bitta Malibu bor ekan. Bu stalnoymi? Stalno yili nechi uni? 12. U ham 12-yil ishlab chiqargan pozitsiya. U ham 3-chi pozitsiya avtomat. Faqat avtomat tushaysa ekanisi, avtomat pozitsiya 2012 yilgi Malibu 1. Bu yerda mana bir qancha ma'lumotlari bor, telefon raqamlari, mashinaning yili 12 ga 14 yil o'shtaqasidan, probegi 115000. Hop, stalnoy rangda ko'ryapsizlar mashina. Balon holatlari yaxshi buni ham. Yuqorida lyuk. Hozir buni yurgani 115565. Hop. Ko'p ham video cho'zmayman. Nomerlari mana shu. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, narxini bilamiz hozir. Aka, bu narx qanaqa? 15000. Kelishiladi yana. Kelishiladigan xonasi bor. Krasiyasi qanaqa edi uni? Krasi bitta bilan shkiriladi. Bitta mana shu chap kiriladi. Petno qo'ygan joy toza. Tekshirib olinaveradi. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar, aytilgan raqamlarga batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Malibu 1 so'raganlarga marhamat. Sergelidan Malibu 1. 2013-14 ekan, metan gazda qo'yilgan 4-chi pokoleniya, italyan seriya turli, i qo'shimchasiga shunki ham qilingan. Barcha ma'lumotlar yoshitga yozilgan mana.
ko'rishlaringiz mümkün. 2013-14 metan 4-chi pokoleniya. Telefon raqamlari 93-471-71-70. 3-chi pozitsiya lyuklik ekan de bu. Demek tonirovkani ham ruxsati bor. Kraskasini tozaladingizmi? Kraskalar toza 225-60 18 razmerli Kumho koreyski balon qo'yib bo'lgan. Yangi 4 ta balon. Balonda chiqim yo'q. Tonirovkani ham ishtirasiz, ruxsatlari bor. Demek olgan odamga ish qolmadi, to'g'risiz do'stlar. 111 ming yurgan ekan mashina, 111 ming yurgan monitorlari va avtomat korobkasi. Kojinli chexolda. Ko'riklarigacha bor, oyoq tagiga ko'rikni solib qo'yilgan. Gazi temir 100 taligi. 100 talik. Mana 100 talik temir metal. Zapaskalar tushmagan. Zapaskalar tushmagan. Mana yozuvlari bilan o'z zapaskalar. Demak, 3-chi pozitsiya jisi va rangi. Jisi mi yo ana sichqon svetmi? Sichqon svet ekan. Ha, narxi necha pul aka buni? 16000 kelishdir beraman. 16000 kami bor kelishlar. Ma'lumot uchun o'sha raqamga telefon qilishadi. Buni bermaganinglar aytib olamiz, buncha sotmayapti, buncha ko'rsatib berar ekan deb. Sotmaganinglar aytib olamizmi? Savdosi bo'ldimi? Savdosi 15.5. 15.5 gacha savdo bo'lgan. Bermagansiz. Yo'q. Ko'rsatib berasiz. Demak, mashina ma'qul kelsa aloqaga chiqa olasizlar. Nomerlarni yana bir qator ko'rsatib qo'yaman. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Mana. Kommentariyada Malibu 2ni 2.4 obyomli benzin tanlamaydigan motoridan chiqaring deganlarga marhamat. Toshkent Sergelidan oppo'rangdagi Malibu 2. 2018-19 ekan yili. Yurgani 7600 km. Xo'p, kraskasi toza deyladimi aka? Kraska top toza. Motori mana o'sha aytib o'tilgandek, 2.4 obyomli o'sha benzin tanlamaydigan motor. Telefon raqamlari mana shu yerda hozir ko'rsataman, screenshot qilib olasizlar. Nomerlari mana shu. Ko'ringan musayyar 91 kodi bilan 536 00 36 raqamlariga telefon qilib, qolgan biz aytmagan ma'lumotni egalaridan olasizlar. Mashina yaxshi, ideal holatda turibdi. Yuqorida lyuki 2018-yilgi Malibu 2. Yurganni ko'rsatdik. Salonlar o'sha biz bilgan Malibu 2 saloni. Salafallarga yig'izib chiroyli qo'yilgan, daji poligacha solib turibdi. Endi bu bozorda qonun do'stlar. Mariya, bozorga chiqqan ki mashina hammasi shunaqa holatda bo'ladi. Bir xil yillarga mana shunisi bilan qizi. O'zi odamlar ham mana shunaqa mashina olgandan keyin 1 hafta 10 kungacha men ko'pchilikni bilaman. Olgandan keyin 1 hafta 10 kungacha mana shu salondagi sarafallarini chiqarmay minib yuradi ko'chada, mahalla ko'yda. Men hali yangilikni bildirishimni bilmadim endi. Biz xalqimiz shu narsaga o'rgangan. Narxini 27 ming so'ralyapti. Kam bor albatta, kelishiladi. Agarda mashina qiziq bo'lsa sizlarga, mana shu raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni egalaridan olasizlar. Malibu 1 so'raganlarga marhamat, Toshkent Sergelidan 2012-yil ishlab chiqarilgan Malibu 1 baklajon svetda ekan. Gazlari bilan deb aytib o'tilyapti. 2012-yilgi Malibu 1 kraskalar top toza ekan. Gazlar bor ekan mashinada. Mana ko'ryapsizlar. Injektorlik 4-chi pokoleniya metan gazda qo'yilgan mashinada kraskalar toza deyilyapti. Xo'p. Balon holatlari yaxshi. Xo'p, ikki mashina ikkinchi pozitsiya bezlukdan yurgani 95 ming ekan ko'ryapsizlar. 95645 yurgan media tizimi, mexanik korobkasi va kambarlari. Akkuratni chiroyli holatda bozorga bir chiroyli qilib tayyorlab, yaxshi holatga keltirib qo'yilgan mashina. Texnik holatlarini ham yaxshi deyishyapti. Hozir buni narxi bilan egasi nomerini bilib, sizlarga aytib yetkazishga harakat qilaman. Mashinaning orqadagi ko'rinishi. Narxini adashmasam 14 ming so'rayapti. Albatta kami bor. Sotilish bahosi emas, realni xaridorlarni olishga qarab kelishtirib beriladi. 14 ming kami bor. Faqat naqd kamaki yo boshqa to'lov usullari bilan ham tekshiraveradimi? Bo'ladi. Realni xaridorlar aloqaga chiqsa,
Nömrinizi aytib qo'ying. 91. 90 kod bilan 271 271 0305 03 05 05 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini olinglar. Aka, buni bermaganingizni aytib qo'ysak bo'ladimi? Sotmaganingizni aytib qo'ysak bo'ladimi? Unchaga bermadi, buncha ko'rsa berar ekan deb. Ha, buni 13 ga bermadim. 13 mingga berilmagan, demak 13 ga qo'shganga beriladi. Eshitdingiz do'stlar, 13 ming dollarga berilmayapti, qo'shganga beriladi. Kommentariyada anchadan beri bizdan Bezlug Malibu 2 so'rashadi. Do'stlar, mana Toshkentdan ko'rib qoldim, bitta Bezlug 2017-yilgi Malibu 2 qop qora rangda 17-yil ishlab chiqarilgan 2.4 obyomli benzin tanlamaydigan motor, o'sha atmosferik motorda bo'ladi, turbina emas. Ko'ryapsizlar. Yurganini unaqa ko'p emas, 17 ming probegda deb aytib o'tyapti. Hozir qator ko'ramiz. Balon holatlari yaxshi. Moshina mana salonini ko'ringlar. Kojinli salonda bo'ladi, bilasizlar. 17497 km yuribdi. Monitorchasi va bir qancha funksiyalari bu yerda. Xo'p, yuqorida mana lyuk yo'q. 2017-yilgi komplektatsiya. Opa. Oqidan ko'rinishi, oqidan bitta ko'ringlar. Puli avvalgi ko'rsatgan Malibu 2 larga qaraganda puli yengilroq bo'ladi, albatta. Nech pul aka bu? 250. 250. Yo'q. Kirilangan bu. Svet qayerda yonadi uni? Narxi nech pul edi? 26 000 kami bor, kelishiladi. Albatta bu sotilish bahosi emas, realni xaridorlar puliga qarab kelishiladi. Agar pulidan yetmay qolgan joyi bo'lsa, kelishaveramiz. Avtokreditmi yo boshqa to'lov usullari bilan kelishaveramiz deb aytib o'tyapti egalar hozir. Nomerlarini ko'rsataman, ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Nomer qaysi nomer aytamiz aka bunga? Nomer qaysi nomer aytamiz? 0036. Boshini aytaylik. 536 91. 91 kod bilan 536 0036. 0036 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Savdosi bo'lmadi aka buni hali? Bermaganini aytib qo'yamiz. Malibu burada saqlanganidan o'sha probegi kamidan so'raganlarga marhamat, Toshkent Sergelidan 2013-15 ishlab chiqarilgan Malibu 1. Bu yerda barcha ma'lumotlari bor. Senasiga yozib qo'yilgan 2013 17 ming kami bor, albatta kelishiladi, bu sotilish bahosi emas. Probeg 24 ming, ko'ryapsizlar, 24 ming. 13-yil ishlab chiqarilgan mashina 17 ming kami bor so'ralyapti, 24 ming yurgan. Krasikasi qanaqa aka? Krasikasi toza. Tekshirib olinadi, bemalol o'sha. Ko'ngillar to'q qilib tekshirib olinadi. Краска тоза, пробег халол, бемалол тексерип олуваради деп айтып өтөт эгелери. Позициясы 2-чи пайса люклигинен көрөсүз. 2-чи пайсанын люклигинен жүргөнү мана 24600. Ташкентте туурус Карис адамдан көрсөтүп атам машинаны. Азыр нимасы? Нима дейди? Телефон ракамдарын көрсөтөмүн. Батафсыл маалыматтарды эгелерин өздөрүнөн аласыз. Rangi oq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin internet telefonda, lekin bu yaltiroq oq, jemchuk deb qo'yadi-yu, oq jemchuk shunaqasidan. Hop. Orqadan ko'rinishi. Hozir nomerlarini aytaman. Aloqaga chiqsanglar, 17 ming so'ralyapti, albatta kami bor, kelishiladi, bu sotilish bahosi emas. Hozir qanchaga bermaganini ham bilib aytib o'taman. Yo'q, mana nomerlari 90 kod bilan 920-0080. Do'stlar, shu ko'rib turgan Malibu 1ni qanchagacha bo'lsa savdosi? 17 ming. 16800. 16800 savdo bo'lib bermadingiz. Нет. Адам. А, 16800 га берасыз. И от третьей позиции диски колёса здесь. А
bermaganingiz qancha buni? Qanchaga so'ra qiziqqanlar bu ko'p bo'layotgandir u. 16300 bermadi. 16300 dollar naqdga bermadingiz. Qo'shsa berasiz, demak, o'sha 16800 ga beraman deb aytganlar, 16300 ga berilmayapti. Agar kim mana shunaqa kraskasi toza yurgani kamidan olaman desa, aloqaga chiqarasizlar. Malibu 1lardan bo'lsin deganlarga marhamat, Sergildan Malibu 1, Baqlajon Svetdagi 2012 ga 13 mi? 2012 ga 13. Yurgani 50 mingmi yo 150 ming ekan? 150 ming. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraska toza. Benzin ham gazdami? Ha, ikkovi ham. Demek gazı hem var, benzini hem yuradı. Koreyski yumuşak yangi balon koyup koyuyken 4'te. Oşak kımmatı da. Kraske tozla. Gazı hem 4. pakalinden koyulgen eken. Moşinanın pozisyası lüklük 3. pozisyası. Avtomat kar olup ki. Kuruyasla salonlarını. Şuna kalsın soru gelirler. Bu arada 3. pozisyasından çıkarayım diye gelirler. 3. pozisyası kuruyasla monitor. 151 ming yurgan. Men o'ylayman, avvalan ko'p gapirganman bu gapni. Raz Malibu 1 olaman dedingizmi? Deyman, avtomatdan oling. Lyukligidan oling. Nima deydi o'sha? 2-chi pozitsiyaga yo 1-chi pozitsiyaga ozroq qo'shasiz, avtomatni olasiz. Avtomat korobkali mashina hozirgi kunda zamon talabi, to'g'risi hozir shaharlaringizni ko'rasizlar, probka, svetoforlar, boshqalar probka bu. Nima deydi? Probkalarda, shaharda jon rohati baribir. Avtomat korobka. To'g'risi mexanikada oshiqcha og'irgarchilik. Avvali bundan bir necha yillar oldin biz o'zbek xalqi avtomat uchun suymasa hamma mexanikaga yopishasiz. Endi kunlikda hozir hamma avtomatga yopishyapti, mexanikadan qochyapti. Uje odamlarimiz hali qo'pol qilib aytganda dangasa bo'lib boryapti deydi-yu. Hop, shu ko'rib turgan mashinalar ham texnik holatlari yaxshi, minishga tayyor holatda. Gazi ham bor, o'sha 4-chi pakalinasidan kraskalari toza deyilyapti. Narxi necha pul deymiz? 16000. 16000 kami bor kelishiladi. Albatta bu sotilish bahosi emas. Realni har dollar puliga qarab kelishtirib beriladi. Bermaganingiz aytib qo'ysak bo'ladimi aka? 15200 naqdga berilmagan. Demak, qo'shganga beriladi. Boshqa to'lov usullari bilan ham sotib qilsa bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdga. Demak, 15200 ga ozmoz qo'shib, qo'lini siqasiz, mana shu mashinani olasiz. Nomeringiz o'shami? 77-80. Ikkovini ham tashlayveraman. Bo'ldi, nomeringizni mana shu ko'rsatib qo'yamiz, screenshot qilib olasizlar, do'stlar. Xo'p, bu yerda ko'ryapsizlar mana nomerlari. Screenshot qilib olasiz. Xo'p, 550 ga 566 77 88 kodlari 90. Avtobozorda Malibu 1 oppog'idan so'raganlar bor edi. 3-chi pozitsiya avtomatdan chiqaring deganlarga oppog'ini bundan oldin qorasini chiqardik. Baqlajon svetdagisini cho'kkolarini chiqardik. Endi mana oqini chiqaryapmiz. Diskasiga e'tibor beringlar. Unaqa katta razmerlik ko'rasizlarmi? Katta 20 razmerlik, 245 ga 40 ga 20 razmerlik katta diskka balon qo'yib qo'yilgan. Kraskalari toza deyilyapti. Magicar pullari bor bu yoqda. Magicar pulti yuqorida lyuk. Hop. Tirki qo'yib solingan mashinaga yurgan 96156 km monitor zavodskoy avtomat korobka mana yuqorida lyuk pechkalar ishlab turibdi mana kojinli chexolda bo'ladi 3-chi pozitsiyalar va mana shu o'rindiqlar ikki xil nimada sahnaga bo'ladi ligrovka orqa o'yinda tonirovka qoraytirilgan orqa holatlar bu benzindami aka yo gaz qo'yilganmi Gazam qo'yilgan. Demak, 100% temir metan qo'yilgan mashinaga mana. Reduktorlari 4-chi pakalini o'sha injektorligidan qo'yilgan ekan. Ochib o'ramiz ekan. Baylanmagan yo'q. Mana. 100% temir metan o'sha 4-chi pakalini injektorlik reduktorlar. Narxi qanaqa aka buni? 17.5. 17.5 kami bor, kelishiladi. Faqat naqdga ham yo'q, boshqa to'lov usullari kelishaveradi. Farqi yo'q, qiziqqanlar aloqaga chiqaradi, kelishaveradi. Nomeringiz necha? Nomeringizni aytasizmi? Aka. Aka nomeringizni aytib qo'ying. 99099393 kodi bilan 003 9933 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotni egalaridan olasizlar. Aka, buni savdosi qanchagacha bo'ldi? Qancha qo'shsa berasiz? Hech pulingiz bermayapsiz. 17 mingga qo'shilsa beraman. Demak, 17 ga qo'shilganga berar ekan. Sergilidan bundan oldingi videomda Malibu
birda 3-chi payisda avtomatini oqini ko'rsatganda, menda qorasi so'raganlar uchun qop qora Malibu 1 3-chi payisdada faqat mana shu krilada kraska deb aytib o'tilyapti. Balon holatlari yaxshi, o'rtacha holatda. Yuqorida lyuk, salonda avtomat korobka 107 000 km yurgan ekan, 107 000 kojinni chiqol. Mashina aytib o'tganimizdek, avtomat korobka 3-chi payisda, kraska bitta krilada ekan. Siz nomeringiz berib yuboraman vaqti. Benzin, gaz yok. Kuryasta konula bomboş. Benzin de. Bunu narxı neçə buldum zəki? 16 yarım. 16 yarım, kəmi var kelişiladı. Kəmi var kelişiladı. Salamun aleyküm. Salamun aleyküm. Malumat nömrəniz zədi? 99 kod bilan 466 854 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Qanchaga sotilmaganini bilamizmi? Nimani? Nech pulga bermaganini? 15800 dollargacha savdo bo'lgan, bermagan. Demak, qo'shinga beriladi. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Teng holatlar yaxshi deyildi, minishga tayyor deyildi. Faqat o'sha o'ng chap krilida, oldi chap krilida kraska bor, qo'ygan joylar toza. Benzin. Qiziqqanlar telefon qila olasizlar. Do'stlar, Toshkent Sergelidan dehqonlar qatoridan Malibu 1 dehqon egasidan ko'rsatyapman. O'zlari mingan mashina ekan. 2014 yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi bitta oldi kapotda bor, qolgan joyi toza tekshirish bo'laveradi deb aytib o'tyapti egalari. 146 000 probeg ekan. Baloniga e'tibor beraman. Unaqa katta razmerli diska balonni qo'yib qo'yilgan. Razmerini hozir bilamiz. 225 ga 55 18 razmerli unaqa diska balon. Shunaqa yaxshi holatda. Yine ne çekiyorsun? Üçüncü payısı avtomat dostlar, maşine. Üçüncü payısı avtomat. Şunki kalın ya. Şunki hem bu yani. Gazları bormana görüyorsun da metan. Üstelik temir metan koyuluyor ya. Nömeriz bana şu maki? Betga tek pasportga 12 yozilgan u aka. 12 men 14 debman. 90 kodi bilan 350 62 23 raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni egalaridan olasizlar. Aka, hech pul bermayapsiz buni? Hali so'rashgan yo'q. Hali so'rashmadi. 14 ming kam bor deb turibsiz lekin. Naq sanayman desa 13 dan tushib berasiz. 14'dan tushib berasiz. Mashina ma'qul kelsa o'sha ko'rsatilgan raqamga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar.